Bugun sizlarni SST Motors avtosalonimizda mavjud elektromobillar bilan tanishtiramiz. Qani ketdik. BYD kompaniyasining Y2 elektromobili, bu elektromobilimiz bitta quvvatlanishda 400 km masofa bosib o'ta oladi. Narxi 28 000 dollar. Bu elektromobilimiz Bestium kompaniyasining naq elektromobili. Bu elektromobilimiz 400 km masofa bosib o'ta oladi. Narxi 24 500 AQSh dollar. Keyingi elektromobilimiz Changan Eado elektromobili. Bu elektromobilimiz 400 km masofa bosib o'ta oladi. Buni narxi 28 000 dollar. Bu katta krossoverimiz Changan Yerok elektromobili 605 km masofa bosib o'ta oladi. Narxi 37 000 AQSh dollar. Yangi elektromobilimiz Dongfeng kompaniyasining Y70 modeli 400 km masofa bosib o'ta oladi. Bu elektromobilimiz narxi 26 000 dollar. Elektromobillarni mashhur qilgan Xpeng G3 legendarni elektromobilimiz 520 km masofa bosib o'tadi smart versiyada. Narxi 37 000 dollar. Eng katta elektromobillarimizdan biri bo'lgan Volkswagen ID.6 bitta zaryadkada 586 km masofa bosib o'ta oladi. Buni narxi 48 000 dollar. Oxirgi elektromobilimiz Volkswagen ID.4. Bu elektromobilimiz bitta zaryadkada 550 km masofa bosib o'ta oladi. Narxi 38 000 dollar. Barchangizni SST Motors'da kutib qolamiz.